Assalomu alaykum akalar, ukalar, sizlarga bomba yangiligim bor. Har doim ishlarimiz ham hammamiz bomba chiqaramiz faqat. Aka ukalar, kimda kim bizdan prav olib yoki deb prav olmagan bo'lsa ham, prav olmagan akalarimizga ham, i prav olgan akalarimizga ham ekskavator o'rgana olmayaptimi? Qiynalyaptimi? Buni chorasini topdik. Hozir videoni qo'yib ketaman. I akamizning nomerini pastda opisaniyada yozib qoldiraman. Ismlari bilan yozib qoldiraman. Telefon qilasizlar. И борасыз экскаваторды урганасызлар, чётки урганы Худо алса, праваны менданмы, башкадан фарқы жок, кимне алсаларың хам, Худо алса праваны алып, а шунака яхшы-яхшы техникаларга, зур-зур техникаларга ишлеп, билеларыңызга яхшы-яхшы пулларды юборсаларыз, Худо алса мен хурсанман бу нарсадан, достлар. Достлар, битта подписчикларыңызны, яъни лайк, яхшы комментарий, битта подписканы басып қойышты унутмаңлар. Зур-зур видеолар чыгып турады, фақат Бегзот Бегашуров YouTube каналын утказып бормаң, акалар. Сау болыңлар, саламат болыңлар. Assalomu alaykum Bezod Ashurovning kanali obunachilari. Mana biz shu bola bizga bog'lanib kelyapti. Ekskavator o'rgatyapmiz. Kimlarga qo'lga pravasi bo'lib, ekskavator bilmaydigan bo'lsa, misol uchun ekskavator pravani olib turib, ekskavator haydatadigan, o'rgatadigan odam bormi deb qiynab yurgan akalarimizga mana biz shu ekskavator o'rganishni yo'lga qo'yyapmiz. Kimgadir qiziqsa, shu Bezod Ashurov kanaliga kiringlar va Bizat Ashurovdan nomerimizni so'ranglar.